Xo'sh, так, bolalar, короче, biza bugun shaxta yotlashimiz kerak. Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan Ili bola yangi video xush kelibsizlar bolalar. Короче, bugun biza bolalar shaxta yotlashimiz kerak. Avval bor doimgidek o'rtani tozalab ketamiz va shaxtaga yo'l olamiz bolalar. Doimgidek mana bu yerda lampani olamiz. Har doimgidek ishimiz. Так, bunday qilib огород ni tozalashni boshlaymiz. Let's go. Katta огород ni tozalab ketishimiz kerak. Let's go. Hop, hop, hop. Bunday, bunday, bunday. Так, огород ni tozalaymiz yaxshilab. Bolalar, sizlar esa video like bosib kanalga obuna bo'lib поддержка qilib, bugun biz shaxtaga borib 5-6 ta такой себе алмаз topamiz. Iloji boricha алмаз броня uchun topsa yaxshi bo'lardi. Olmos броня kiyim kelyapti ancha beri full, lekin uncha olmos olamiz deb o'ylamayman. Mayli, ishqilib 5-6 topsak bo'ldi. Хотя бы olmos bolta bilan olmos кирка solsak xursand bo'lar edim. Juda xursand bo'lardim bolalar. Sizlar bilan, lekin men xursand bo'lgan bo'lar edim. Bo'ldi, огород larni taqillab tashladik. Endi esa biza bu yoqqa borib, xo'sh, shaxtaga tushishdan oldin, так, xo'p, mana bularni solib qo'yamiz. Bu, mana bu кирка kerak. Xo'p, bosh kiyim kerak. Kiyamiz va shaxtaga boramiz. Bizda shaxta bor, bola bilasizlar ham. O'sha shaxtadan olamiz. Так, bizda электрический aniqlar bor. So'roq qilish kerak. Так, uni tomon opa buni o't olamiz. Xo'p, endi shaxtaga tushamiz. Let's go. Xo'p, shaxtaga tushamiz. Let's go. E, bolalar, mana bu yerda yo'l bor edi. Yopilib qolibdi-ku. E, chatoq bo'libdi, yopilib qolibdi. Voy, bolalar. Bilmasanglar bilib qo'yinglar, yaqinda shaxta qaziydigan mana shu yerda yo'l bor edi. Qulab turgan shaxta yopilib qolibdi. Eh, bu yoq nima bor ekan, mayli, hechqisi yo'q endi. Bu yoq qishloqdan tashqarida shaxtaga chiqish. Xo'p, mayli, o'sha yerda qaziymiz unda boshqa o'zimiz. Yopilgan joy ochamiz balkim. Xo'p, let's go, ketdik. Xo'p, o'sha yerda qaziymiz, mana shu yerda qaziymiz. Xo'p. Stop it. What the. Nima bu? What the. Bolalar, man shokdaman. Ikkitagina blok qazdim. Qandaydir olmosli BMW, olmos sandiq, olmos броня. Bolalar, men boyman. Shaxtaga buni hech kim bekmaydi. Men buni topib oldim, demak men boyman. Olmos броня kiyim kelyapti. Voy bola. Buni men topdim. Meniki bo'ladi. Chunki bolalar, hech qaysi ahmoq shaxtaga. What the fuck, bola? Shuncha olmos qayerdan? Kimniki bola bular? Hech qaysi bir ahmoq bu yerga shuncha olmosni yashirib ketmaydi. Oh, inventarim to'lib ketdi bola o'zi ham. Voho, lampochkam qani meni endi. Vo, lampani ham otib. Lampani otib, mayli. Yo'q, bola, men shokdaman hozir bu. Lampa bor ekan. Bu kimniki bolalar? Men hayron qolman hozir. Kimniki bo'lishi mumkin bu shuncha olmos? Qaysi ahmoq shaxtaga shuncha olmos, olmos bloklar, olmos rudalar даже u qaziylik mayli. Inventarimizga sig'mayapti shu bolalar. 5-6 olmos qidiramadim chiqibman. Voy, onasini yebsin. Bu bitta full inventar olmos topdik biz hozir. Qishloqqa borish kerak, buni tez yetilib borish kerak faqat. Uyga borish kerak tezlik bilan buni borib. Yo'q bola, qayerdan shuncha olmos? Kimniki bular? Endi meniki bo'ldi, to'g'ri, chunki uni shaxtadan topdim. Shaxtada olmoslar yotmaydi buncha. Hech kim tashlab qo'ymaydi. Bizda boymiz bo'ladi. Vo, shuncha olmos. Qarang. Bloklarga aylantirib qo'yinglar, keyishib olar ekan. Xo'p, solaman unda. Xo'p, bunday, mana bunday va mana bunday. Так. Xo'p, bloklarga aylantirsak. Shu ko'p bo'lar ekan bular, yoqda yana bor. Eng qizig'i баг bo'lib yo'q qo'ysa bo'ldi. Buni shaxtada o'zidan o'zi olmoslar spawn bo'lmaydi, o'zidan o'zi. Spawn bo'ladi, faqat qazilmagan bo'ladi, bitta ikkita spawn bo'ladi, lekin bundoq tayyor devorlar orqasida spawn bo'lmaydi bola. Men bularni keyin hozir sanayman, qolganlarini olib kelay. Tezlik bilan ulgurmayapman ularni olib kelishga. Tez-tez olib mashina olib chiqish kerak edi birodarlar bu yerda endi. Yo'q, ular u qayerdan shuncha narsa kim qilyapti menga? Xuddi kimdir tashlab qo'yayotgan. Bolasi, mana shu sakrab o'taman. Bo'ldi, bo'ldi, uzr, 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 uzr. Uni devorlar ham to'kishini qara. Nimadir qilish kerak bola. Вообще bo'lmayapti bola. Так, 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 так. Xo'p, eplab bo'lmayapti endi bola. Inventarim yana to'laydi. Так, bularni hammasini qazib olish kerak. Yo'q, voy bu. Shuncha olmos qaydan bola? Hali qo'yma. Kim buni, kim tashlab ketdi bu yerga? Kim, qaysi ahmoq tashlab ketdi? Просто shaxta aytib ish qilib bola, bu yerda bizni qazib qo'yib yopilib qoldi. Buni ichiga kimdir bola tashlab ketgan. Bu yerda to'g'rilar yopilib qolmagan. Yopib ketgan buni kimdir, kimdir. Agar siz hozir mening kanalimga obuna bo'lsangiz, men obunachilarimga yoki pulga muhtoj bo'lgan odamlar uchun har bitta obunachi uchun 50 so'mdan beraman. Ya'ni bu degani 100 ta obunachi 5000 so'm, 1000 ta obunachi 50 ming so'm. Va albatta buni Telegram kanalimda bemalol ko'rishingiz mumkin. U yerda konkurs qilib, pulni aynan kimga berishimizni aniqlab olamiz. Bu degani obuna bo'ling va o'zingiz boy qiling yoki meni kambag'al qiling. Aytgancha, Telegram kanaliga obuna bo'lib, konkursga qatnashib qo'yinglar. Shu yerga narsani bundoq qo'yib ketgan. Bilmadim endi, ish qilib moshina olib chiqib qolish kerak bola, bola moshina olib chiqish kerak. Moshinani olib chiqmasak bo'lmaydi. BMW moshina shaxtadan olib chiqmasak bo'ldi. Xo'sh, mana bitta qaziymiz, ochamiz, ochamiz, ochamiz. Xo'sh, ochdik. Bu ham shu ikkita blokdan solib ketaveradi. Qarang. U bagaj bor ekan. Bu bagajga joylasa ekan bular. Yaxshi, bagajga sig'ar ekan. Hop, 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 mana shu hammasi bagajga joylaylik. Bo'ldi. Ana endi yopamiz. Qarang, zavod borarmikan? Bo'la, o't oldi. O'li, yaxshi, задний bilan sekin chiqamiz. Shaxtalar bola qattiq ko'rasizlar, bu ham haydab chiqib ketgandi. O'sha uyga. Oppa. Oppa. Ana, uyga yetib keldi, bola, ko'ryapsizlarmi? Shaxtadan bu ham haydab chiqqan odam kim desa, iylaydi ular, bola. Yo'q, endi bola, biz bagajga narsalar olishimiz kerak. Так. Bagajimizda bizni boyliklarimiz bor. Yo'q, ey. Shuncha boylik qaydan, ey bola, qaydan, ey shuncha boylik desa, bola, ila millioner ekan bu yer deysizlar. Так, давай, qani endi ko'raylikchi, bu mashina zo'r. Xo'p, jitala qanaqa bola qayerdan oldi shuncha boylik deb ularga aytish xato bo'ladi, bola. Sababi ular, ularga aytish xato bo'ladi. Ular qayerdan oldi shuncha boylikni so'roq qilishadi, asab buzishadi-da. Shunga nimadir o'ylab topishimiz kerak, bola, o'ylash kerak. O'yladim, bola. Короче, bola, bizda olmos ko'p-u. Shuning uchun biz olmos blokdan olamizda, o'zimizga seyf quramiz. Qayerda quramiz? Sizlar to'g'ri shu yerda o'zida. Qayerda desanglar bo'ladi, mana shu yerda. Uyimni tagida butun boshli anaqa seyf qurib qo'yaman. Так, oddiy sandiq solib qo'yib qo'yish xato, bola. Так, hop, mana bunday uyimni tagida butun boshli seyfcha qurib qo'yganmiz. Kichkina mini seyfcha, hop. Mana bunday qaziymiz. Hop, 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 hop. Hop, polni ham qaziymiz yaxshilab. Va bularni hamma yoq full olmos qilamiz, bular full olmos. Давай, bola. Bunday, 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 bunday. Ishqilib grifer cheaterlar kelmasa bo'ldi. Ular uyimni portlatsa ko'rinib qoladi. Так, hop, bunday, так, uni ikkinchi qo'lga olish kerak qaytaga. Hop, hop, manaki, manaki, manaki. Mana, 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 opanya, opanya. Xo'sh, bu yoqqa qazish kerak endi. Op, op, op. Mana, op, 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 op. Hop, mini seyfchi bo'lyapti, bola, bu. Opa. Opa. Op, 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 mana. Bola, mini seyfchi bo'ldi-da. Nima bilan qilyapsizlar? Bola, boyliklarni saqlash uchun hammasi shu yerda. Bunday qilamizda va biz mana bu sandiqqa hammasini joylaymiz. Mana shu boyliklarni hammasini joylashimiz kerak. Xo'p, mana bunday, bunday, mana shu hamma boyliklarni shu yerga joylaymiz. Так, bu hamma boyliklarni shu yerga sig'diramiz, bola. Mana bu usullar kerak emas. Bo'ldi, bola. Да, mana shuni hammasini shu yoqqa joylaymiz. Hozir bir ikkita bloklarni olmosga aylantirib qo'yaman, bola. Bizda blok bo'lib turgani kerak emas. Chiroyli sandiq solib turgani ma'qul. Xo'p, endi men tepaga amallab chiqolsam bo'lgani. Tepaga chiqishim uchun loy blok ishlataman. Hop. Hop, hop, bo'ldi. Endi buni bunday qilamizda, blokka aylantiramiz. Donaga bunday qilamiz, donaga aylantiramiz, bunday qilamiz, donaga aylantiramiz. Va bu yerda qazib pastga tushib, bu yoqqa qaytib olmosdan joylaymiz. Mana shu sandiq to'lmasa ham, зато bo'ldi, biz bo'yimizni yashirib qo'ydik. Yaxshi. Ana endi, bola, bizga tosh kerak. Aniq, hop. Bu yerda loy bilan yopamiz va bu yerda tosh bilan yopamiz. Bo'ldi. Hech balo yo'q, bola. Hech kim bilmaydi, faqat sizlar bilasizlar. Uf, bo'ldi, bo'ldi. Uni yechib qo'yish kerak endi. Hop, buni bunday qo'yib, mana bu yerga chiroyli qilib qo'yaylik. Manaki, o, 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 ana, bola. Xullas, bola, bugun biz shaxtada narsa qazishga, olmos qazishga tushib, bir tala olmos topib oldik bugun videoda. Sizlar bilan xayrlashamiz. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, hech esdan chiqmasin. Hammaga xayr, sizlar bilan bo'ldi. Qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Xayr, do'stlar.